Bu otelimizda Sharm-el-Sheyxda Montaza rayonida joylashgan. Birinchi liniya hisoblanadi, ya'ni o'zini plyajı bor. Dengizga to'g'ridan-to'g'ri chiqa olasiz. Juda territoriyasi katta. O'zini akvaparklari bor. Territoriyasi juda katta. Kiriladi. Kirilishingizda chap tarafingizda ham mana basseynlar. Tesoriy restorani, birinchi restoran. Pozdniy завтрак, pozdniy ужин bo'ladi. Bu yoqda o'ng tarafda do'konlar, parkovka, торговый center, magazinlar, har xil kechqurun narsalar sotiladi, rasm chizishadi. Plus shahardagidan sal qimmatroq. Bilasizlar, mehmonxonaning ichidagi narsalar qimmatroq bo'ladi. Endi yana o'ng tarafimizda bu yerda golf, mini golf, keyin katta tennis, voleybol, basketbollar ham bor. Orqada adashmasam, umuman biz foydalanganimiz yo'q ekan. Biz asosan plyajda bo'ldik. Xo'p, mana asosiy kirish foyega kiryapmiz. Bu yerda Tesoriy restorani, bitta restoran, bu yerda Mediterranean restorani mana. Ikkinchi restoran. Restoranlar ko'p, 6-7 ta restoran bor bu mehmonxonamizda. Tak. Bu esa Porsche 718 ekan. Zo'r mashina ekan, lekin bora. Nima ish qiladi bilmadim. Bu o'zimizning gelik. Gelik и в Afriке gelik, как говорится. Ha, bu yoqda aytgancha o'ng tarafda tanishtirib ketay. Birodalarga bu yerda детский площадка bunaqa и keyin bu yerda amfiteatr. Amfiteatr, bu yerda har xil animatsiyalar, konsertlar, konkurslar, diskotekalar, kinolar qo'yishadi. Naryoqda xonalar ham bor. Biz shu tarafda joylashganmiz xonalarimiz. Keyin xonani obzorini keyin alohida qilib beraman. Bular ham mana xonalar. Bu yerda 2 etajdan oshmaydi binolar. Shunaqa qonun qoida bor Sharm-el-Sheyxda. Endi ketdik, asosiy foyega kiramiz hozir. Avtobuslar shu yerdan kiradi. Chiroyli qilib qo'yilgan bor. E'tibor bergan bo'lsanglar, oq-ko'k ranglarda. Ya'ni bu o'sha grechskiy motiv deyman, Santorini motivi. Chiroyli qilib qo'ygan lekin. Bitta asosiy kirish qismi. Registratsiyaga kiramiz va foyega olib chiqadi. Bagajlarni qo'yishadi, avtobuslar keladi, ketadi shu yerdan. Bu yerdan har xil narsalar so'rashingiz mumkin. Informationingiz. Foye. Bu yerda mana taksi har xil marshrutka so'rashingiz mumkin, lekin qimmat. Lutcha indirectdan zakaz qilganingiz ma'qul. O'ng tarafimizda mana stoyka reception keladi. Chap tarafimizda bu yerda ham information desk, lift bor pastga tushishga, chunki biz tepadamiz. Bu семейный otel, ya'ni oilaviy otel hisoblanadi. Yosh bolalar shuning uchun ko'p bo'lishi mumkin. Bu yana boyiga Mediterranean restoranimizda ichkaridan kirish qismi. Tashqaridan kirsa bo'ladi, ichkaridan kirsa bo'ladi. Tak, davom etamiz. Foyedan biz hozir pastga tushamiz. Bu yerda mana bankomatlar bor. Kartadan pul yechasizlar bo'ladi, dollar yoki Misr funti yoki maydalasizlar bo'ladi. Kesh. Hojatxonalar bu yerda. Hojatxona. Aytgancha boyigani bu yoqda o'sha restoran tarafda conference room bor, mana tepaga chiqsa. Tepada conference room.
Xo'p. Endi bu konsertda bu birinchi bizani barimizni bu restoran emas, bu yerda faqat ichimliklar beriladi. Yopiq ekan, ertalabdan ramzor qolmi. Kofe, har xil kokteyllar olishingiz mumkin. Bu eng zo'r, mana ko'pchilik o'tiradi, chunki bu yerda vidi zo'r. Sizlarga ko'rsataman, yerda o'tirib, dengizga qarab, kofe ichib o'tirasizlar, kokteyl yoki mango juice olib. Xullas, juda yaxshi joy. Hozir hamma uxlayapti. Ertalabdan ham zo'r qolmas. Shuning mana bu katta foyer ko'rasizlar. Foyemizni kutish zali bir xilda kutishadi. Bu yerda pastga tushamiz. Bu yerda pastda nima bor? Asosiy bu yerda lobby bar bor. Lobby bar bu yerda muzika, diskoteka bo'ladi va lobby bar. Har xil kokteyllar bo'ladi, zakuskalar bo'ladi. Ertalabgacha ishlaydigan joy. Lobby bar obzorlar qilyapman. Lobby barimizda kofe, har xil narxda ishingiz mumkin. Bemalol. Tak, ketdik. Davom etamiz. Xullas, tepadan tushganingizdan keyin to'g'riga chiqamiz. Asosiy chiqish eshigi bor, tashqariga chiqish eshigi bor. Hozir chiqamiz. Bu yerda mana bu terrasa. Asosiy terrasaga chiqasizlar. Bu yerda mana futbol, har xil sport o'yinlarini qo'yib qo'yishadi odatda. И o'ng tarafimizda yana bitta restoran, Cilantro. Bu yerda hamma nomlar italyancha. Italyanslar ko'p kelar ekan, shuning uchun shunaqa restoranlar nomi. Hozir uni obzor qilamiz. Mana sizlarga mana bu joyni juda yaxshi joy. O'tirib, mana bu yerda ham kofe, soklarni ichib, mana bu basseyn. Yana ikkinchi basseyn, kiravurishimizda bitta basseyn bor edi, sizlarda bo'lsa. Mana bu yana ikkinchi basseynimiz. Mana bu yerda xonalar joylashgan. Chap tarafda, o'ng tarafda sea view xonalar joylashgan. Sal qimmatroq xonalar, Pramoy dengizga qaraydigan. Tak, bu Cilantro restoranimizda soyam tushib qoldi. Uzr, professional operatorlar, aybga buyurmaysizlar. Tak, Cilantro mana bu a la carte restorani. Ya'ni bu yerda oldindan zakaz qilib bir marta kirishingiz mumkin. Asosan bu yerda dengiz mahsulotlarini, har xil steyklarni, har doim qilinmaydigan narsalarni qilib berishadi. Tak, mehmonxona juda katta, territoriyasi juda chiroyli. Har xil mana palmalar, ko'kalam zorlashtirilgan xullas. Mana ko'rib turibsizlar, bunaqa qizil gullar, palmalar juda bu ommabop. Yana bitta sariq qanaqa bor? Daraxt ham menga yoqadi, juda chiroyli. Mana hamma joydan dengiz ko'rinib turadi. Istalgan nuqtadan. Mana bular ham kottejlar, tomda ham o'tirsa bo'ladi. Kiravurishdan pastga tushar ekanmiz. Bu yerda tepada basseyn bor edi, mana bu yerda yana bitta basseyn. Manta Sky bar, men ham bitta veranda, meni yaxshi ko'rgan joylarimdan hozir ko'rsataman. Zo'r video ochiladi va biz o'ng tarafimizda tushganimizda mana tepadan tushib kelamiz. O'ng tarafda asosiy restoran, Soprano restorani. Eng katta restoran va eng chiroyli vidga ega. Hozir chap tarafga ham boramiz. Mana o'ng tarafga shundoq kirasizlar. Bu yerda hozir zavtrakka tayyorgarlik qilishyapti.
Bu yerda vidi zo'rda. Mana ko'p odam ketadi bu yerda. O'tirib choy ichishga zo'rda. Istagan vaqtingizda завтрак, обед, ужин. Mana burosdan vidi zo'r. Va mana pastda yana basseynlar, 3 va 4 basseynlar. Bu yerda bu kattalarning basseyni. Har xil muzika shoular bo'ladi, penная вечеринкаlar bo'ladi. Bu yerda mana bara bor, ko'rasizlar. Har xil ichimliklar, morоженое bu. Детский basseyn mana bu. Uncha chuqur emas. Odamlar bu yerda asosan zagar olib o'tirishadi, bolalar cho'miladi, qiy-chuv bo'ladi hali. Xo'p. Soprano restoranimiz va yonida shunday yonma-yon yana bitta restorancha bor, kafecha. Bu ham yaxshi, lekin ko'pchilik ahamiyat bermaydi bu restoran, bu kafechaga. La Asiatika. Bu yerda ko'proq детский menyu, bolalar uchun joy qilingan. Mana bu ham hammasi Albatros territoriyasi, kafejlar. Bu hammasi territoriya juda katta. Tak. Xullas endi ketdik. All inclusive restoranlar, ya'ni hammasi ichiga kiritilgan, bemalol 5 mahal, 6 mahal ertalabdan kechgacha choy ichib yurishingiz mumkin. Restoranni ichini alohida obzor hali tayyorgarlik qilishyapti restoranda. Bunda olinadi и ketdi. Hamda har doim свежий выжатый сок bo'ladi. Mana bu apelsin. U kivi nimadir. Xullas mana mashinasi yaxshi. Kichik reklamli pauza dedi-yu. Keyin davom ettiramiz. Tak, demak, Sopranodan chiqamiz va bu yerdan pastga tushiladi o'zi, plyajga va keyingi urinlarga tushiladi. Hozir biz eng yuqori o'rta urindamiz. Mana bu yerda chap tarafda Skybar. Bu nima? Skybarda ham bu yerda ichimliklar har xil beriladi. O'tirib dam o'tirishingiz mumkin. Mana bu basseyn. Hali yoqda kottejlar. Xo'p, men eng yaxshi ko'rgan joyim nimaga? Chunki bu yerda bir shoboda bor. Lekin zo'r, vidi zo'r, manzarasi zo'r ochiladi. Mana bu yerda bar, har xil morоженое ichimliklar berishadi. Vid zo'r ochiladi. Bu yerdan vid. Qarang. Mana bitta o'tirsangiz ham shoboda bo'ladi. Kichik yana reklamli pauza, yana davom ettiramiz. Xo'p, davom etamiz. Biz Skybar dedik. Bu boya aytgandek manzarasi chiroyli bo'lgani uchun yoqadi menga bu joy. Mana pastdan kiraverish. Mana bu yerda yana qo'shimcha joylari bor. Kechqurun zo'r bo'ladi, kunduz kuni quyosh tushadi. Mana bu qismiga, lekin kechki payt zo'r bo'ldi. Mana yakba stol qilib qo'yilgan. Mana DJ muzika qo'yib qo'yadi. Mana butun mehmonxonaga vid ko'rsatib bo'ladi. Mana bu xonalar sea view xonalar, ya'ni dengizga qaragan xonalar. Ozgina doplata qilsanglar olsanglar bo'ladi agar oddiy xonada turmoqchi bo'lmasanglar. Mana bu yerda hamma yoqqa ko'rishingiz mumkin. Basseynlarni. Bizani bu ponton. Ponton nima degani? Bu shu yerdan turib cho'miriladi, dengizga tushadi. Ana
snorkeling, diving qilsanglar bo'ladi. Chuqur joyga shu yerdan tushiladi. Dengizga kirish juda oson, sayoz, qumli plyaj. Hozir borib ko'rsataman uni ham. Xolos. Bu Sky Bar edi. Bu tarafida boyiga Soprano restoranimiz. Ertalabdan basseynlarni tozalashyapti. Hali ko'pchilik uxlab yotibdi. Kimdirlar yugurishga chiqadi, ertalab dengiz bo'ylab yuguradi. Mana ko'ryapsizlarmi territoriyasini, o naryodi mana shu oq joydan boshlab bu yoq taraf u qurilayotgan joygacha shu Albatros Palace. Juda katta mehmonxona. Juda katta, slishkin даже desa ham bo'ladi. U chekkalarigacha bormadigan biza boru. Yarmida aylanib yurimiz. Tak, endi pastga tushamiz. Keyingi bosqichga tushamiz. Bu yoqdan ham yursa bo'ladi, bu yoqdan ham yursa bo'ladi. Xullas aylanib yuraveradi. Bu yerda yana nimasi yaxshi? Mana imkoniyati cheklanganlar har doim inobatga olingan panduslar bor hamma joyda. Juda e'tiborga molik bu. Ularda talab shunaqa standart. Tak, demak, bu yerdan tushib keldik, Sopranoga kirasizlar, choy ichib, sekin pastga tushasizlar. Plyajga yoki basseynga. Tak, sekin tushamiz bu yerdan. Pastga tushganimizda bu yerda basseynlar. Keyin yana bitta restoranimiz, Kulina restoranimiz. Bu ham dengiz mahsulotlari ko'pincha beradi. Oxirgi vaqt shu yerda o'tiramiz, juda yoqib qoldi. Sopranoda o'tirardik. Hozir endi shu yerga kelamiz, chunki bu yerda ham vidi zo'r. Kulina restoranimiz. Bu уже ishlashni boshlabdi. Ertalabdan ishlanadigan restoran ekan. Bunda menyusi bor. 7dan ishlayotgan, soat 7 bo'ldimi ekan hali. Mana bu restoranimiz. Assalomu alaykum. Bu zemlaklarimiz, bu zemlakimiz mana Denzel Washingtonga o'xshaydimi? Yoshligi Denzel Washington. Yaxshi. Mana bu ko'rasizlar, naqa katta bo'lgan restoran. Asosan hamma tashqarida bo'ladi, o'tiradi. Maylida obzor qilib keta qoling. Zavtrikka mana nonlarni olasizlar. Axir shirinlik bu ichkilar, bu yerda mana salatlar boshlanadi. Zeytin, pomidor, bodring yuzlangan anaqalar bo'ladi. Xarob chiqishmabdi shekil. Ham tepalarga olib qo'yishadi. Olivkalar, xullas bu yerdan уже boshlanadi. Tarelkani olasizlar. Hozir endi boshlanadi. Mana hali boshlashmagan. Pasta qiladi, tuxum qovurib beradi. Toster nonlari, sakiska, tuxum qovurib beradi. Xolasizlar oddiy, suvda pishgan. Mana hamma frisi juda zo'r ekan. Bu falafel, bu sousi. Bu yerdan keyin shirinlikli soplar olasizlar. Bu bar, kola, fanta. Bu yerda yana shirinliklar. Sut, mana xlopiya, har xil mana mevalar, qovun, olma, yana nimalar bu yerda bor ekan. Banan, shokoladga qilingan banan o'sha tayyorlab qo'yishibdi. Yogurtlar bu yerda, nonlar. Kofe bor, kofe mashina bor. Tak. Tashqarida nimadir yopishyapti, somsa yopishyaptimi? Yo'q. Somsa emas bu, o'zligining noni. Assalomu alaykum. Suv non yopishyapti.
davom ettiramiz. Xullas biz hozir pastki bosqichdamiz. Nijniy urovingga o'tamiz, plyajga. Mana bu ham tashqarida ham kofe, choylar bor. Olasizlar, mana bu naryoqda mana Soprano bo'lsa, teparoqda u yerdan ham dengiz ko'rinadi. Bu sal pastroqdagi uroving, lekin u yerdan ham dengiz zo'r ko'rinadi. Tomani oxirgi payt shu yerda obed qolamiz, ujin, zavtrak shu yerda qolamiz, yoqib qoldi.